Aziz aka, Sergelini yaxshi lokatsiyasidan 3 xona евроремонт li yaxshi kvartiramiz sotuvga chiqdi aka. Sizdan bitta like, man esa tanishtirib chiqaman. Qarang, 9 qavatli дом imizdan 4-qavatida joylashgan. Yashash maydoni 77 kvadrat metr. Kirib yashashingizga tayyor. Ориентир imiz Sergeli 7 Malika to'yxonasi. Yonida maktab, bog'cha, hamma qulayliklar bor ekan. Narxi 79 900 dollar. Egasini telefonini qoldiraman. Bemalol telefon qilib gaplashib olsangiz bo'ladi. Bizani kuzatishni davom eting. Qisqacha videosini qo'yib beraman. Rahmat.